Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumani har doimgidek velosport musobaqalariga mezbonlik qilmoqda. Bu safar bu yerda veloshosse bo'yicha o'smirlar, ayollar va erkaklar o'rtasida O'zbekiston chempionati o'tkazilmoqda. An'anaga ko'ra tayyorgarlik jarayoni, konsentratsiya va g'alaba sari harakatlar. O'tgan safar Botir uchun guruh musobaqasi muvaffaqiyatli o'tmadi. Sportchi yiqildi, ammo taslim bo'lgani yo'q va mara chizig'ini kesib o'tdi. Yurdoshlarimiz mana shunday chidamli. Jiddiy jarohat emasmidi? Tiklanish jarayoni qanday o'tdi? Нет, хорошо уже. Yo'q, hammasi yaxshi. 3-kun jarohat asta-sekin tiklanmoqda. Men yana startga qaytdim. Tayyorgarlik yaxshi o'tdi. G'alaba qozonishni rejalashtirmoqdaman. Faqat oldinga qarab harakatlanamiz. Hammani lol qoldirasiz bu safar. Albatta, faqat yiqilishlarsiz. Avvalgi chempionatda bronzani kichik farq sababli qo'ldan boy bergan Nikita ham bu safar puxta tayyorgarlik ko'rmoqda. Tяжёлые тренировки, готовились к этому чемпионату Узбекистану. Ushbu chempionatga qattiq tayyorgarlik ko'rdik. Jamoamizning kayfiyati yaxshi. G'alaba qozonishga harakat qilamiz. Oldinda 3-ta bosqich bor. Har birida biz nimaga qodir ekanligimizni namoyish etamiz. Demak, musobaqaning 1-kunida ishtirokchilarga 2 yoki 4 kishilik jamoalarda 40 kilometrni bosib o'tish vazifasi qo'yildi. Bu 10 kilometrga teng masofa bo'ylab 2 ta aylana degani. Bu safargi chempionat shunisi bilan qiziqki, uning doirasida kriterium poygasi ham ko'zda tutilgan. Kriterium degani bu velosportchilar ma'lum bir shaharda kichik 2-3 kilometrga teng aylanma bo'ylab harakatlanishlari va bu jarayonni biz 8-may kuni kuzata olamiz. Biz hozir Sirdaryo viloyat jamoasi bilan 4 kishilik bahsda, ya'ni jamoaviy bahsda 40 kilometr masofani vaqt poygasida ishtirok etdik jamoamiz bilan. Xudo xolasa yaxshi natijalarga keldik deb o'ylaymiz. Endi xudo xolasa protokol chiqsa ko'ramiz natijalarni. Hozirgi musobaqa juda taassurot qoldirdi bizda. Keyingi musobaqalarga yanada poydevor vazifasini ham o'taydi. Juda qizg'in tarzda ketmoqda. Raqiblar juda kuchli desak ham bo'ladi. Endi shular qatorida baribir biz ham harakat qilib, xudo xolasa birinchi o'rinni olish niyatdamiz. 7-may kuni ishtirokchilarni Chimyondagi guruh poygasi kutib tursa, 8-may kuni biz Chirchiq yo'llari bo'ylab kriterium poygasini kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Shundan so'ng chempionlar aniqlanadi. Biz esa barcha ishtirokchilarga omad tilab qolamiz.